Yaxshilab yuvinglar, yaxshilab. Ya qo'lim kirib qoldi. O'yin qilma bola, hozir bonkanchiga kallangni tiqaman hozir. Ha, quyoshga qo'ylaring, biroz tursin, keyin kompot yopamiz. Ha. Onam yuboradilar, bonkayu paykonlarni berar ekansizlar. Ha? Rahmat. Ona, hamsiyamiz bachasi. Bonka paykon so'rab keldi. Ha, berma tag'in, kompot yopamiz. Bibi. Berdingmi? Berdingmi, kuchak? Ha, mana chivinlarim chiqib ketibdi. Eshikni yopib qo'y, kirmasin, bo'ptimi? Uziladi hozir. Maza qilib cho'milamizda bunga. Давай. Ey, man sarson turma, balonni olib kelay. Ha. Hozir. Voy, zo'r ekanda. Mana shampun qayerga yo'qolyapti ekan? A? Ona! Onangni ko'rsataman hozir senlarga. Kastrulkaga yaqinlashmanglar, kompot to'kasizlar. Man senga tegma dedim. O'zing qilding.